ömür baharı, musika bütün kıynak karşıda, kuşuk cevabası, bilim karşıda diye yaşsız nöbetini, meşhur dönemizin farklı iştirakçıları olmuş, Zülfiye Hanım'ın singillerden bulmuş ve Gülgünçe singillerimiz katlaşıp oturdu. Endiki yaş nöbetini singillerimiz Gülgünçe'de hissettiğimiz. Bo'layotgan Zülfiye Hanım ve Ani Sherif jamlangan uzoq katta tadbirlar. Sayohat kunlarida ham tasavvurlari Ne baxt ki misal sevgiye, sadaqatning bağaltı mengi, ne baxt ki iki ataşdil, muhabbetli uşatsa mengi diye özümü şimdi cazibeli sözleriyle, ben şimdi dönemizde faizi şirinseger sözlerle, şimdi yaş sözlerini kayılmakan kılıp, birbirine sıvar keklamadı bu degen, ben şimdi Mahmutcan ülkelerimizni, Gülgünçe Gülçemberlerini, ben şimdi bixallarımız olmuş, apakallarımız olmuş, Gülbahan apakallarımızı, Perdegül de singillerimizni, dövlelerimizge teklif kılıp, dövlelerimiz sizler için müntezir diye, 2 yaşlı muhabbeti buldu bahane diye, şu muhabbet peşanesinde keldik biz diye, aziz mihmanlarımızı, kustoşu sınıftaşlarını, Singilxon akaxonlarimizni, barchasini dövlelerge teklif kılıp, Zemir akemizge versek deymiz.
Mana qarindoshlari, jo'sti, jo'rasi, qarindoshi Bahodirdan eshitsak deymiz. Bahodir. Qana? Qana. Qana. Voy. Zo'r oldu kanka. Mana bu şey kiyasiz. Balaq qo'ymay simirgan. Bahodir. Oyoq. Aytganim mana. Shunday yaxshi sindirlarni bildim. Shunday baxtli oqshomga kelgan aziz mehmonlar. Men shunday qutlug' kunlarda yaxshi niyatlar bilan qatnashib o'tgan Alisherning og'alari bilan og'adek, akalari bilan akadek yurgan men shunday Iqbol akalaridek insonlar qatnashib o'tirgan endi yaxshi so'zlarni men shu Iqbol akalarimizdan eshitdik. Bularning xizmatlari mana shu elimizga, mana shu o'g'limizga, mana shu yo'lga barcha ahli, kichkina o'yin kattaga, katta o'yin kichkinaga, hammalarga nasib qilsin deya, shunday baxtli kechamizning baxtli ishtirokchilari bo'lmish. Men shunday davrimizga kelib, quvonib, men shunday dil so'zlarni yana bir haftadan keyin yana jo'shlab aytaman deb o'tirgan azamatli ukalarimizdan yaxshi dil so'zlar eshitdik. Azamat yelkin mana bir baxtli insonni ishini ko'rasizlar. Mana shu kamsan bundan 1 yil oldin mana shunday boshini yeb o'tirganda mana shu yil quvonib sochilib o'tiribdi. Mana shu kamiz mana shu o'g'illari bo'lar ekan Alisher. Iloyim mana shu shunday kunlarga o'tirgan ekanmiz. Endi yillar mana shunday Erkinboydek, Aslondek o'g'illaring to'ylarda mana shunday davralarda o'tish nasib qilsin deya shunday orzu niyatlar bilan kelgan biylarimizdan Jimagul biylarimizda esakmiz. Biylarimizdan Jimagul Gavharjon Xonamizga bugun mehmon bo'p kelibsan kelinjon. Xonamizning mehmonimiz bekasi bo'l kelinjon. Yaxshi gapdan, yaxshi so'zdan faqat bo'lsin dil ravshan. Yaxshi xulq-u, yaxshi odob, mehr va muhabbat ila bir umrga shu xonada tortishgaymiz osinjon. Hurmatli davra qatnashchilari, mana bugun biz ukamiz Alisher va kelinimiz Zulfiya xonlarning nikoh oqshomida o'tirar ekanmiz. Men shu ikkala yoshga uzoq umr, baxt, saodat tilayman. Baxtli bo'lsinlar. mana shu bixalarimizning shirin shakar so'zlari bol bo'yay. Bol so'zlari bundan keyin ikki insonning hamisha shunday qutlug' kunlarda aytgan dil so'zlari shunday quvonchli, maqsadli niyatlari bo'lgan-ya. Men shunday dil so'zlarni aytgan bixallarimizni, Gavharjonovni, men shunday Jimagul biylarimizni, men shu uzoqdan kelgan aziz mehmon qarindoshlarimizni, men shunday dil so'zlarni bildirgan Erkinboy azamat xonlarni barini davralarga taklif qilib, endigi kuylar men shu qo'shilayotgan 2 yoshning vaqtli oqshomida yangilayotgan jarangli kuylar deya men shu kuylarga sizlarni taklif qilib, davralarimiz sizlarga uchun muntazir deya navbatni yana Xushobod xonangiz Erkinboy akamizga berib, sizlarni yana bir bor o'zbek kuylariga sizlarni taklif qilamiz.